tushganimizda ikkalamiz. Avval gaplashib ko'ring, o'g'il toy bilan sog'indim uni-ya. Osh. Assalomu alaykum, ada. Ye. Va alaykum assalom. Ha, boyvachcha? No, ota-onadan xabar olish yo'q. Ha, u yoqda bir o'zingiz bilan o'zingiz ovora bo'lib ketdingizmi deyman-da? Ha, ada. O'rtog'im do'stim uylanayotgandi shu. To'yi harakati bilan bo'lib qoldik-da, ada. Ha, tushunarli. To'y bo'ldi, ha, to'y bo'lsin, to'y bo'lsin, mayli. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. To'y ham juda katta bo'lgandir-a, o'zi ham. Ya, juda katta to'y bo'ldi. Shunaqa katta to'y bo'ldi. Endi asli qo'yaverasiz. Ha, necha kishi edi bu? 400-500 kishi keldimi? Ayo, 30-35 kishi bo'ldi oshpaz bilan. Ha. To'yni choyxonada qildimi? Ya, choyxonada qilmadi. Siro joy topib. Ha, tushunarli. Olim? Olabe. Abu do'sting yurtga osh berdimi? Yo'q, bitta. Osh bermasa ekan bitta. E? Bitta avtosa bir-biriga va'da berar ekan. Baxtli bo'laylik, taxtli bo'laylik. Yaxshi yomon ko'rib berasan, shunaqa to'y o'tib ketdi shu bilan. Ha, tushunarli, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Olim? Olabe. To'yi qaysi restoranda qildi? Jay kattadir-a restoranda. O'zi ham bir 1000 kishilik, bir 2000 kishilik restoran bo'lsa kerak-a. Yo, restoranda bo'lmadi-da. Ko'chada, toza havoda bo'ldi to'y. Chiroyli bo'lib. Ko'chada qildi? Ha, ko'chada. Ha, bu Yevropa deganlaring, bu bizdan bir 20 yil orqada qolib ketibdi-ku. Ha, bu tarafda sal orqada qolib ketganmiz lekin. Bizada u oldin ko'chada ani bo'z tortib, shunda traktor qo'yib turib, presetini oldiga ani gilamga anaqalarni yozib, ush kepsiz deb yozib, o'shanda qilardi. Mana o'zimizni qo'ymasin o'zbek to'ylarida. Ola? To'ydan oldin o'tirib, menimcha maslahat osh qilgan bo'lsa kerak. Yo'q, adam to'ydan oldin qilmadi-yu, to'ydan keyin qildi maslahat osh. Nima to'ydan keyin? Shu, qo'lini boshiga ushab nima qilib qo'ydim, nima maslahat berasizlar, endi qanaqa yashayman dedi endi endi tushunarli. Oldin bo'lganda maslahat berardim uylanmagin deb, endi bo'lar ish bo'ldi, nima deymiz biz. Agar o'g'lim kelin tomonga qancha qalin puli beribdi? Yo'q, bitta qalin puli degan narsa yo'q edi. Bitta pul rol o'ynamaydi. Yo'q-a? Ha. Salada pul rol o'ynamasa, bizada aktyorlar pul berib rol o'ynayapti. Pul o'zi odamni o'ynatadi-da, bola. Yo'q-da, pul odamni o'ynatmaydi, bu yerda unaqa narsa-da, bu yerda umuman boshqa narsa. Nima o'ynatmasa, o'ynatadi, bolam. Pul insonni o'ynatadi. Yo'q-da, bu yerda umuman pulga odamni o'ynata olmaysiz, bu yerda-da, men bilaman-ku. Talashma. O'ynatadi. O'ynata olmaydi-da, o'zingiz-ku. Ayg'ar o'g'lim. O'labe. Men bu yil seni kontrakt summangni to'lamayman. Men to'lamayman. Ada? Ma'chisini bo'laman, o'qishdan ketaman kontraktimni to'lamasangiz. Yo'q, to'lamayman. Nima to'lamaysiz? Albatta to'layman. O'yna. Ya qo'ying endi, hozir ko'chada o'ynaymanmi? Mayli, to'lamayman bo'lsa. Yaxshi, yaxshi. Ko'rdingmi? Insonni o'ynatadi bolam. Ha, ko'rdim, odam o'ynatar ekan. O'g'lim? O'labe. A bu kelin bola istaralikmi? Yo'q-da, kelin bola uyli, joyli, mashinali, propiskali. Bu narsalar bo'lsa, adi istara ham kerak emas. Tushunarli. Agar bu do'sting yani kuyov bola, nima ish qiladi? Shu, kelin nima desa qiladi hammasi. Yaxshi bola ekan. Agar o'g'lim. O'labe. Ya bu to'y ham juda hashamatli bo'lgan bo'lsa, menimcha artistlarni ham yetishgan bo'lsa kerak-a to'yga. Kimlarni yetishdi artistlardan? Yo'q-da, bu yerda artistlarni yetmaydi hech kim to'yga. Unaqa narsa yo'q, artistlarni yetish to'yga. Nimaga? Disk xo'p qo'yishadi, apparatni o'zi yetib turaveradi. Artist kelmaydi. Lekin shu joylarimiz lekin o'xshash ekan o'g'lim. Bizda ham xuddi shunaqa.
Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Onamni so'rab qo'ying, hammaga salom. Bo'pti bolam, bo'pti. Mayli. Yaxshi o'qigan, xo'pmi? Yuzimizni yerga qaratmagan. Hop, hop, bo'ladi. Yaxshi o'qiyman. Bo'pti. Sog' bo'l. Toy bo'la. Toy diya.